Assalomu alaykum hammaga. Haqiqiy dasturchilar jang qiladigan joyni bilasizlarmi? Kelinglar sizlar bilan Codewars, ya'niki bu haqiqiy dasturchilar jang qiladigan joyni ko'rib chiqamiz. Bu yerda faqat fikrlash doirasini kengaytirishga harakat qiladigan odamlar yig'ilgan. Ya'niki har doim masala ishlab, o'zini fikrlashini kengaytirib boradigan odamlar. Birinchi bo'lib biz qiladigan ish mana shu codewars.com saytiga kirib olishimiz kerak. Bizda mana shunaqa oyna ochiladi va bizda ikkita tugma bor: login va join. Join ya'niki ro'yxatdan o'tishimiz kerak. Ro'yxatdan o'tish uchun bizga email kerak bo'ladi. Email va username kerak bo'ladi. Men bu yerga username sifatida shunchaki birinchi video dedim va keyinchalik nomini o'zgartirib qo'yaman. Bu yerga parol kiritish kerak. Parolni iloji boricha xavfsizroq qilinglar. Va biz mana shu sahifaga o'tdik va mana bu yerda parolimni saqlashni so'rayapti. Men parolimni saqlab qo'ydim. Bu yerda aytayapti current skill level. Sening hozirgi holating. Ya'niki sen hozirgi qaysi darajadasan. Men boshlang'ich, ya'niki beginner yoki novice qilib belgilab qo'yaman va sen qaysi dasturlash tili bilan ishlaysan. Bu yerdan dasturlash tili tanlashimiz kerak. Bizda asosiy tanlanib turgan holat bu JavaScript. Va bu yerda sen bizda o'qishni xohlaysanmi? Yo'q. Va mana bu yerda okey. Shu ikkalasini tanlab qo'yganimiz ma'qul va mana bu yerda bizga hozirgi kundagi asosiy ishlanayotgan yoki ishlash qiziq bo'layotgan masalalarni chiqarib turadi. Ya'ni challenge sifatida. Mana bu yer bizni sahifamiz. Bu yerda biz o'zgartirishimiz mumkin va mana bu yerda bizni hozirgi rankimizni ko'rib chiqishimiz mumkin. Bu yerda ishlangan kartalarimiz, ya'niki masalalar. Hop. Yana asosiy qismi. Asosiy mana bu yerdan biz o'zimizni emailimizni, username'imizni, shunchaki foydalanuvchi nomimizni va klanimizni qo'shib qo'yishimiz mumkin. Bu yerga skilllar haqida ma'lumot berishimiz. Bu yerda sizning holatingiz va pastda sizning username'laringizni yoki boshqa ijtimoiy tarmoqlaringizni ulab qo'yish joyi. Yangiliklar bo'lsa, emailga xabar kelish kerakmi yoki kelmaslik kerak? Bu haqdagi ma'lumotlarni shu yerga yozib qo'yilgan va pastda bizni parolimiz. Va pastda akkauntni o'chirib yuborish. Qachonki bizga akkaunt o'chib ketish kerak bo'lsa, pastdan mana shu yerdan akkauntimizni o'chirib yuborsak bo'ladi. Xo'p, biz birinchi qiladigan ishimiz hozirgi eng oson bo'lgan masalalar to'plamini ko'rib chiqish. Ya'niki masalalar to'plamini ko'rib chiqish. Hozir qiladigan ishimiz eng oson masalalarni topib, ularni ishlab ko'rish va birgalikda mana bu yerdagi 8Q va HQ qanday ko'payishini hisoblash. Hop. Bu yoqda practice bo'limi bor, freestyle sparring bo'limi bor. Bular bilan alohida yangi videoda, keyingi videoda tanishib o'tamiz. Biz birinchi qiladigan ishimiz practice. Practice bo'limiga o'tganimizda bu tarafda biz uchun filtr va bu tarafda shu filtrga mos bo'lgan masalalar chiqadi. Hop, birinchi qiladigan ishimiz hozirgi kunda hamma ishlay olgan va muammosiz ishlanadigan masalalarni topishimiz kerak. Ya'niki bizga eng boshlang'ich birinchi zinaga chiqish. Most completed bo'limida hamma ishlagan masalalar. Bu yerdan language, siz qaysi dasturlash tilida yozmoqchisiz? Va biz JavaScript ni yozamiz. Va rank, bu yerda bo'limlar. Ya'niki bizda eng osoni 8Q dan boshlanar ekan, eng kuchlisi bu 1Q. Biz uchun eng osoni, ya'niki 8Q dan boshlashimiz kerak va mana bu yerda taglar. Ya'niki ASCII bo'yicha algebra, algorithms, arrays, binary, data science, data struktura, data time, debouncing, game, geometry. Mana shunaqa taglar bor. Bizga hozircha tag tanlash muhim emas. Biz hozir birinchi masalamizni ko'rib o'tishimiz kerak. Birinchi masalamiz bu ya'niki multiple. Bu yerda aytayapti, biz buni agar ingliz tilini bilmasak, shuni tarjima qilib olamiz. Ya'ni Google Translate orqali.
Ushbu kod to'g'ri bajarilmaydi. Buning sababini aniqlashga harakat qiling. Biz train, ya'niki mana bu yerda train tugmasi turadi. Biz o'sha train tugmasini bosishimiz kerak va bu yerda biz uchun tayyor funksiya yozib qo'yilgan. Bu yerda nimadir kamligini aniqlashimiz kerak. Xo'p, mana bu yerda test holatda yozyapti. Multiple function'ni chaqiryapti, ya'niki bu yerda bizga berilgan multiple function'ni chaqiryapti va ichiga qiymat beryapti. Va return sifatida undan qiymat qaytish kerak. Xo'p. Bu yerda bizga bitta kerak bo'ladigan qism bu return. Va returnni yozib, mana bu yerda sinovni bossak, bizi testimiz bajarildi. Va urinish tugmasini bosadigan bo'lsak, bizi testimiz muvaffaqiyatli qabul qilindi va bu yerga qarasak 2 ochko paydo bo'lib qoldi. Yuborish tugmasini bosamiz. Yuborish tugmasini bosganimizda bu yerda kimlar qanaqa holatda ishlaganligini ko'rib chiqsak bo'ladi. Ya'niki biz yozgan usulimiz bor va kimlar qanaqa usullardan foydalanib yozayotganini bu yerdan ko'rib chiqsak bo'ladi. Kimdir mana shunaqa shartlardan o'tkazgan. Ya'niki u A yoki B dan undefined qiymat kelmasligini va ular number ekanligini tekshirgan va o'shandan keyingina uni return sifatida qaytargan, aks holda return sifatida qaytarmagan. Bu juda ham oqilona usul. Hop, shunaqa ko'rib chiqsak bo'ladi va bu yerda siz uchun bu masala qanchalik qiyinchilik tug'dirdi? Qiyinchilik tug'dirmadi bizga va keyingi kartaga o'tishimiz mumkin va mana bu yerga qarasak, bu yerdan bittasini tanlaganligimiz uchun 1 ball qo'shib berdi bizga. Profilimizga o'tamiz. Mana bu yerga qarasak, rankimiz 10% ga oshdi va bitta masala ishlaganimiz uchun. Karta bo'limiga o'tsak, biz ishlagan masalamiz turibdi. Solution bo'limiga o'tsak, biz yozgan kodimiz qanday holatdaligi va qaysi kartadan, ya'niki qaysi masaladan qanday javobni chiqarganimiz shu yerda ko'rinib turadi. Hop. Rahmat hammaga.